Bu Umidjon akam. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Hozirda uzoqqa chiqmoqchimiz. Qatgacha yetib olganmiz. Ehtiyot. Nihoyat Ilhom akam. 187 Royal Taxi. Ekkam yo'q. Telefonni orqamdan o'tib olmanglar. Tinchlikmi? Battar bol. Nima kerak menga dedingiz? Kerak menga bog'ida bulbul sayragan. Yorug' dunyo kerak menga. Ana o'zi yerlar. Ehe. Хорошо. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar, hurmatli muxlislar, salomsizlar, salomatmisizlar? Bulbullarning ovozini eshitdingiz. Azza. Hozir sizlarga chatki chiroyli joyni ko'rsatgani tushib ketyapman. 15 metr pastga hozir tushdik. Bu Umidjon akam. Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Hozir biz atoqqa chiqmoqchimiz. Qatgacha yetib olganmiz. Olg'a. Sinaysiz o'zingiz bugun. Sinaymiz-da. Xo'p. Azizlar. Biz o'sha Qamchiq dovonida biz hali ham bugun oxirgi kunimiz. Hozir qiziqib shu pastga qarab tushib ketyapmiz. Shunaqa chiroyli joylar ekan. Sizlarga ham ilindim. U oldinda yana ikkita akamiz bor. Qolganlar tepada qolishdi. Xohlashmadi tushdi. Mana shu tepaliqqa chiqaman deyapti-da. Aka, chiqa olmaysiz u yoqqa. Desam yo'q, men chiqaman. Men aytdim, xo'p, men borgan joyimgacha boraman, orqaga qaytib boraman. Sen mayli. Lekin men chiqaman dedi. Bulbullar qara ovozlarini. Xatir gullar. Mevali daraxtlar. O'tkinglar 10 yetda o'tirdikmi? Ha? Оу! А где дорога? А где? А? А? Мо гўзалликни қаранглар, э. Еркин тағо. Илҳом тағо. Мусахон тағо. Ehtiyot. Umidjon akam ushlanglar. Xo'p. Bu Erkin akam. Mana. Novoy. Novoy. Non yopadilar. Shu xalqqa shirin-shirin non yetkazib beradi. Xo'p, Musaxon akam. Kichik tadbirkor. Baraka topkunlar, kelinglar toqqa. Shu olma. Yana nima? Musaxon aka? Sitrus mevalari. Sitrus mevalarini sotadi. O Umidjon akam ekspertikadagi u tibbiyotda ishlaydi, tez yordamda. Va nihoyat Ilhom akam 187 Royal Taxi. Ekkam yo'q. O'zi ham Royal Taxi'ni birinchi guzarisiz-a? Birinchilardan bo'lib uyatganman, Royal Taxi'ga sodiqman.
Real taksi bilan foydalanishlar tez va qulay. Egam yo'q. Ya aka reklama. Mayli siz uchun aka bepul. Reklama qilib oldingizlar shu bahonada. Haq bilan birga. Faqat Real taksi chaqiringlar 11.87. Qayerga ketyapsizlar? Mo'z soyda qaring-a, suvda. O'tgan yili qanaqa hunarlar ko'rsatdingiz bu soyda aka? Oshlarni otib o'rganman. Bu osh agar chiqma bo'lmay qolganda mana shu o'tlar. Vay vay soğuk ekan çarçıradı ekan. Muzda ekan. Mana. Ah, jonimdan degan mashq bo'ladi mana. Gap yo'q, ketdik ekan. Xo'p, qadirdonlar. Biz davom etyapmiz. Hozir endi ash toqqa chiqasizlarmi? Ha? Mazza yo'q a bu tomonlar a. Ona shipirli joydan tushib kelyapmiz biz. Lekin juda ham samimiy insonlar, to'g'risi. Men bu akalar bilan qarib 15 yildan beri shu bir davrada bir dasturxonda nima deydi hali? Non tuz bo'lib kelayotgan akalarim, qisqa qilib aytgan. Har yili bir marta shu sinfdoshlar yig'ilib shu akalarga qo'shilib har yili mana shunaqangi sayohatlarga chiqib turamiz. Ilhom aka, taassurotlarni gapiring aka. Bildiring taassurotlaringizni. Mana qarinta, siz hozir oddiy-oddiy gapirib, buni etib ko'rsatib, batni ko'rsatib ketyapsiz. Lekin mana Polshada yurgan Ismoil akam ko'rib turibdi. Mana Ijevskiyda yurgan Umid akam to'xlayib ko'rib turibdi. Chunki biz hozir davramizda yo'q bu insonlar hozir. Ular musofirda, safarda, xizmatda. Doniyor akam ko'rib turibdi. Doniyor endi Yevropada u ham masalan yuribdi. Doniyorga ham mana ko'rayotgan bo'lsa, shu bolalar nomidan zo'r zo'r tilaklar bildirib, shu ishlari zo'r bo'lishini xohlayman. Degan Ismoiljon, ya'ni u ham Yevropada. Bunaqa furalar minyapti, mana chiroyli chiroyli o'na. O'o, kerak oldi. Fura ketdi. Minyapti Ismoiljonga, do'stimizga sog'lik, salomatchilik, yaxshi ishlab, oilasini davraga qaytishini so'rayman. Umidjon, ya'ni to'xlayib. Unga ham shu esalomongina ishlab, ota-onasini davrida chiroyli chiroyli nimalarni qilib, hammalar sog' bo'lishlarini so'rab kelishlarini so'rayman. Keyin mana taassurotlar deganda, mana taassurotlar tog'lar, mana chiroyli chiroyli bunaqa toza havo, tanga davo deydi-yu, shunaqa masalan toza havolarda mana chuqur-chuqur nafas olib chiqaryapmiz, ya'ni mana o'zimizni badanimizga foydasi bor deganda, masalan hamma bunaqa diqqatchiliklar yo'qolib ketadi. Sog' bo'linglar, kuzatishda albatta davom etinglar, ya'ni yurishda davom etyapmiz. Shuni qisqa qilib, shu tanamizga foydasi bor deb qo'ysa bo'ladi-ku. Albatta, tanamizga, ya'ni tanamizga foydasi juda ham ko'pda-da. Masalan, shu yana davom etaylik. Siz mana uni qarang, siz u tanani qo'yib turing, baqa keling. Aka jonim. Necha yil bo'lgandingiz mana shu yong'oqqa? Bu yong'oqqa endi qoyil qolasizmi buni qarang, yong'oqni tepani qarang. Meva berib ko'karib yotibdi. Lekin mana bu yong'oqni qarang. 30 yilgi bormi?
30 yılca ya yok mu? Netçe? Bana bu... Netçe dediniz? Ben 30 yıl... Evet. Sen bunlar da ben sokağı adamla. 30 yıl mez 100 yılda tepesi de ginerse bilir. Peki? Tepesi de ya? Yine bilmesem. Belki 100 yılca varıp koyandır. Şimdi o cenge oldu bana oralar çürük etken. Bu çürük etken doylarda nimeler var şimdi, nimeler yok. Hürmetli kadırdanlar, abunatçılar. Hem yanına da karıyla. Koyul kalmasıydı, dil atısı yok. Hem tepesini karıyla da köker bir atıttı. Yaşınıp, meyveni salı bir atıttı. Ben yaş yongoqlarni singari bir xil o'sayotdi, lekin tanani qarang. Mana tana. Bemalol ichida bitta to'shaychani sovolib, damda olib o'tda bo'laveradi xo'p. Bo'pti. Ko'rmasam endi Ilhom akam 30 yil deyapti. Mana yo 100 yil yo 100 yilda Donveldi yongoq bo'lyapti. Juda ham qadimiy. Hop, endi hozir qolgan sheriklarimiz, qadirdonlar. Shu tepaga chiqaman deb aq qilishdi. Hozir kuzatamiz, qani kuchlari qatgacha yetarkin, qancha balandlikka chiqalarkin. Hozir mana kamerani olaman, kamerani hozir Ilhom akamga qarataman. Qani Ilhom akam qancha balandlikka chiqalarkin. Hoppa. Assalomu alaykum. Yana kuzatishda davom etayotgan bo'lsalar, yana qaytdik. Endi hozir tog'da iloji boricha shu cho'qqisiga chiqishga harakat qilamiz. Tan qolmay iloji yo'q. Yo'q, unda men oldin yuring. Kega chiqalmay, yo'q, tan qolmay, keyin honetga bor voy. Bo'ldi. Deb qolsangiz. Yo'q, ha. Nimaga? 3 yildan beri mana shu toqqa kelaman. Toqqa chiqish bilan harakatlanaman. Keyin bu shug'ullanish nimalarim bor. Bu shug'ullanib, oyoq qo'llarim baquvvat. Hozir moshimda ko'rinmayapti. Bu atak baquvvatman chiqishga harakat. Keyin yana bir narsa aytib o'tay, azizlar. Shu Ilhom akamni blogerlikka qiziqishi bor. Sizning videolaringiz ham chiqqan-a bitta qaysi bir kanallarda? Qaysi, hali qisqa hajmi anaqalaringiz chiqqan-ku, videolaringiz nima pulni olib tashlagansiz, nima degansiz? Ha, qisqa naqa videolarim bor. Masala abetgacha ish, abetdan keyin dam. Agar ko'rgan bo'lsalaring, shu qisqa-qisqa shu blogerlikka bir nima ovoz beryapman. Sizlar nima qilishlaringni so'rayman, buni tasdiqlab podpiska bossizlaringni. Ha, qattan podpiska bosadik. Yangidan-yangi. Kanalingiz nima nomi? Dondon TV kanali. Kiringlar. Bir-biridan chiroyli narsalar tashishga harakat qilamiz. Kanal nomini boshqatdan shoshilmay aytasiz. Dondom TV. Dondom TV kanaliga obuna bo'lasizlar. Assalomu alaykum. Olmaylarmi aka? Kimsizlar? Nasadkasi qatta yo'q. Xo'p. Mana mana bu qanaqa daraxt ekin, ha uni. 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 Matta. Boshqacha bir jidaga o'xshagan daraxt ekan. Ketdik aka, u tepaga ketishdi ular. Xo'p, azizlar. Bu yerlar Ohangaron o'rmon xo'jaligi hududiga qaraydi. Bu atroflarda azizlar ruxsatsiz mol boqish, pichan o'rish, dorivor o'tlar yig'ish, daraxtlarni kesish qat'iyan taqiqlanar ekan. Qizil kitobga kiritilgan o'simliklar terish man etiladi. Texnik xom ashyo, rivoj, qo'ziqorin, mador 3 kilogramdan ortiq terish taqiqlanar ekan. O'rmonlarni yong'indan asrang. Albatta asrash kerak o'rmonni yong'inlardan, chunki bu hali qancha-qancha odamlarga foydasi tegadi bu go'zal O'zbekistonimizni go'zal joylari. Qaysi tomon yurishdilar? Nima yo'qotib qo'ydikmi? Thank you.
koylardan otamız yani. Acayip insan değil ona ki. Fikirler teren. Eğer kıskıyan bu seleri. Oo, bizi şeriler kedi yaptı. Hey! Kattasılar! Toxtanglar! Hey! Ya ovoz qayerdan kelyapti? Ha, ona. Tinchlikmi? Aşağı koyuş. Qadirdonlar, bizi mana o pastdan soydi bo'yidan. Bu yoqqa chiqqunimizcha mana kun ketdi. O shaqiqanlar. Robinson'da cuma vayını taptım dedi mi? Bu kaldan gelirken su çok arıyorlar. Abunatçılar, Anwar akamga yangi shogird bo'lib tushgan paytlarim zakanga borib undaqa o'tirardik. Voy qilyapman. Eslasalar. Hozir shu yigitlar to'qliga chiqaman deyapti. Bu albatta orzuligicha qoladi bilaman. Buni hech ham imkoni yo'q. Abi yana bir 500 metreden ki abi çok kaldı da ilmese buldu. Şimdi bu tepelik bu tutçu yan çıkarmayken bu tepelik ki bize yiğitlerden çıkarmasa gerek. Lekin uzlarını sınav kuruşmak için elbette bilirsiniz buna kanka hareketler, buna kanka taşlık cöylerdeki, taza havadaki hareketler hiç kaçan odan organizmiga ziyon yetkizmedi. Ne var o? Bu hamma qilayotgan harakatimiz o'zimiz uchun foydali. O'shaning uchun masalanga dam olgani keladigan joylarga keladigan akalarimiz, otalarimizga mana maslahatim o'zimning shaxsiy fikrim oz bo'lsa-da vaqtingizni mana shunday xayrga ajratish. Bu o'zingiz uchun ham foyda, menga uchun ham. Obunachilar, uji mana yo'l ko'rindi. Biz o'sha chuqurdan bilmayman qancha yurdik.
Lekin hali ham shashlaridan qaytgan yo'q bu akalar. Men to'g'risi charchadim. Lekin ana shu tepalikka chiqaman deb aytishyapti. Men yana aytayapman aka, u tepalikka tutsi ham chiqa olmagan. Ishda davom etamiz. Faqat oldinga olg'a. Hozir mana shu holatda yugurib chiqib ketalasizmi? Hech 10 metrmi, 15 metrmi, 20 metrmi? Men aytayapman-ku. 3 yildan beri mana shu tog' toshlarni, mana tog' toshlarning orasida bu tog' mana yaqinim, do'stlarim desam ham bo'laveradi. Nimaga do'stlarim bo'lib? Tog' emas, tog'lar. Tog' yo'q, mana toshlar. Ya'ni tog'lar. Tog'ning ichida katta bo'lganman. Qaysi tog'ning ichida katta bo'lgansiz? Tog'larda oralarda katta bo'lib harakat qilib, mana shu yurishda davom etyapman. Kerak bo'lsa 10 metrga yugurishga nimam bor mana. Qani? Tezlik bilan. Qani? Qancha muchas yugura olmaydi. Tezlik, tezlik. Oy. Oy. Karol. Legenda. Akam ajoyib insonda. Biz sheriklar ilgarilab ketdi. Chaqiringchi qayerda qolishdi? Battar bol, battar bol, battar bol video. Albatta hazil hammasi. Biz albatta do'stlar hazillashib, o'ynab kulib yuribmiz. Faqat bizni hazillarimizni to'g'ri qabul qilasizlar degan umidda. Mana hali ashillaringiz chetlarda aytib bering endi, tog' toshlar orasida. Estalik bo'lib qolib ketadi. Hurmatli bloger. Yangi qo'shiq aytib beraman. Bu eski to'g'ri nimadan qolgan? Prosta mana shu qo'shiqqa ish qilyapman. Hozir yurishda davom etamiz. Ungacha men ovozimni sozlamoqchiman. Nima qilmoqchisiz? Aytmoqchiman. Ha, ovozingizni sozlab aytmoqchisiz. U buzoqchalar qarang. Endi qo'shiqlarim. Bütün
yüzü anar aklı rasa bir yol kirak Yani admin Don Don TV'nin koşukları yani yangi ne yangi zaçta albatta ya ana talent ana talent talent sizler gazlar talent İlhom akamdan bog'ida bülbül seyregen nima kerak menga dediniz yorug' dunyo kerak menga bog'ida bülbül seyregen yorug' dunyo kerak menga Sizga boshlaringni unutmanglar, hurmatli obunachilarim. Sizlarni Çinliste, ha. Uzlarin, like basıp, ben yani yengim ben, hareket kılıp şu like hatıseki başlayınız sonra polemon, mecbur bas lakin, yoksa. Yoksa like, yok mesela dislike de. Bu yanda, ben lakin ne dedi adamlardan soramayım ben, uzlarım ne kızık kap, çal yani bizi körgen. Sizi kaysa videoyuz, işte bu tarmakta trend ke çıkıp etken. Judayam ko'p. Yali. Yo, trenddagisi asosiy sali gapingiz bor-ku, pulni yerga urib. Abitgacha ish. Abitdan keyin dam deb bir pachka pulni shuna otganman. Shu hozir ham trenddaman. Ha, bo'ldi, ketdi. Abitgacha ish. Abitdan keyin dam. Abitdan keyin dam. Cümleler gari. Acayip insan, acayip. Hep oldu, ben uyağa yaramıyım ben, doğru saki. Ya kaytip yetemem ben, hazırlaş yapsın bak ya. O arzu u tepelikke çıkış ki, o hazır. Alpinistler hep çıkarmıyordu arzu u tepelikke, ne kız sıktı? O yolumuzdan yapılı o perivallarım görünmeyi kaldı. Çakırın ki. Ooo keçi yaptı. Hakiki. Ceydar yiğitler. Ceydar. Ooo ne
samimiy. To'g'ris. Muhammad Sodiq aka, Dilshod aka, yana bitta Dilshod aka, Asxon aka. O'zlaridan ko'rsin, qop ketishdi ular. Surda o'tirishib salqindi. Biz mana jazirama issiqda ular uchun harakat qilib. Qaqa bular uchun, o'zlaring uchun harakat qilyapsizlar, bizni qiynadilaring xolos. Hozir o'sha ancha tepalik. Ey! Qaytdik! Qaytamiz! Vaaa! Bizi şeriler. Hürmetli abonacılar, arada yol bordi yaptı. Ben eşitişim boyunca yol bordi yaptı aşağıda. Aşağıdan çıkıp, nereden çıkıp, aradan çıkıyorsa bol orada hala teker. Bopta, sizler çıkıp çoğrasılar. Yürüyüşte devam et abi. O telefonu zavallı etsek ya. Ha, ben kayıttım. Ülerim kayıttı. Ular hozir tepaga chiqib ketyapti ana hozir. Oo, xashay xushaylar orasida. Yo, obunachilarimiz hozir yarim yo'l ketdilar desa bo'lmaydi o'shanda. Ya, baribir aka sizlar oo, cho'qqiga deyapsiz-da men. U cho'qqiga umuman ilojisi yo'q. Mana hozir men tepaga harakat qilyapman. Ha, tepaga chiqishyapti u. Oo, chiqishyapti. Mana tepaga chiqishyapti, mana yo'ldan chiqishyapti. Ha, bo'ldi, o'tinglar, o'tinglar. Bo'ldi. Xarasho. Qatga chiqishyapti. Mana yo'lga chiqishyapti. Mana yo'l bor ekan-da chekkada. Bular qaytishdimi hozir? Ona. Qani yo'qotib ham qo'ydim ularni. Ona. Yurishibdi. Ajoyib inson ekanmi? Albatta, har bir sinfdoshlarning ichida shunaqa bitta qiziq qoni bo'ladi. To'g'rimi yashirmaysizlar? Hammalaringda bo'lgan shunaqa. Albatta kayfiyati ko'tarib turadilar. Lekin samimiy yigit. Nima desa bo'ladi? Haqiqiy chapani. Bu tomondan yurarkanmi? Avvalo erinmasdan mana shu videolarimizni ko'rganlaringiz uchun sizlarga katta rahmat. Albatta mana shu video orqali kimgadir foydamiz tegsa biz juda ham xursand deb bilamiz o'zimizni. Sizlar ham mana shunaqa yozda issiq kunlarda kelib hech bo'lmasa 2 kun 3 kun o'zingiz uchun bo'lsa ham ozgina vaqt ajrating. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Allohga omonatsizlar. Podpiska bo'lmaganlar iltimos, podpiska bosib qo'yinglar. 18-gacha 300 mingta bo'linglar. Ozgina qoldi. Like bosmaganlar, like bosinglar. Fikr mulohazalar bo'lsa bemalol kommentariyalarda qoldiringlar. Sog' bo'linglar. E'tibor uchun rahmat hamma-hammaga. Xayr azizlar. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon-ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak-qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit-bronxial astma, tuberkulyoz o'zma kasalliklari psoriaz kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91lik kod bilan 668 52 00, 99lik kod bilan 406 00 80. Manzil Farg'ona viloyati Toshloq tumani.